MA-kod haqida nimalarni bilish kerak? Ayni kunlarda mobil qurilmalarning kodini ro'yxatdan o'tkazish masalasi dolzar bo'lib turibdi. Bir qarashda o'ta texnologik, murakkab, ammo har bir fuqaro uchun muhim bo'lgan ushbu tizim haqida ko'plab savollar yuzaga kelmoqda. Xo'sh, MA-kod o'zi nima? Mobil qurilmaning 15 xonalik raqami MA-kod deyiladi. MA-kod barcha mobil qurilmalarda mavjud bo'lib, SIM kartaning har bir slotiga alohida beriladi. Agar mobil qurilmada SIM kartalarning 2 yoki undan ko'p slotlari mavjud bo'lsa, ushbu mobil qurilma 2 yoki undan ortiq MA-kodlarga ham ega bo'ladi. Demak, agar sizda 2 ta SIM karta bilan ishlaydigan mobil qurilmangiz bo'lsa, 2 ta MA-kodni ham ro'yxatdan o'tkazishingiz lozim.